Rossiyada yuraverib, O'zbegimning go'zal-go'zal qizlarini sog'indim. Shamol bo'lsa chang bo'lgan, yomg'ir yog'sa loy bo'lgan ko'chamizni sog'indim. Tongda turib mol sog'gan, issiqgina non yopgan onajonimni sog'indim. Mehnatdan hech qochmagan, sochlariga oq tushgan otajonimni sog'indim. Ertalabdan tel qilgan, tur ishinga yur degan, qizlar ortidan yurgan do'stlarimni sog'indim. Har shanbada osh qilgan, bir-birini mast qilgan, devzirani yeb qo'ygan do'stlarimni sog'indim. Rossiyada yuraverib, ham xayollar suraverib, million-million topaverib, yana uyga donaverib, mahallamni sog'indim. Bugun chindan zerikib, yurak bag'rim ezilib, yolg'izligim sezilib, qo'shnilarimni sog'indim. Mahallada to'y bo'lsa, qani yaqin yo'l bo'lsa, sho'rva palov zo'r bo'lgan to'ylarni ham sog'indim. Biringiz asasiz, biringiz gul yuz, muncha chiroyli xumori ko'zlar, biringiz oysiz, biringiz yulduz, sizni sevaman qishloqi qizlar. Go'yo majnunman sizlar chilayda, shoir ham bo'ldim sizlar tufayla. Yuring, yuring yolozorni etaylik sayla, sizni sevaman qishloqi qizlar. Ko'chamdan kulib-kulib o'tasiz, sevishim yo bilmay bilib o'tasiz. Meni devonayu mastona aytasiz. Sizni sevaman qishloqi qizlar. Yuringizga tushib qolsa gar nikohim, bir shoiringizdan o'ting gunohim. Gulingizlar baxtli bo'ling ilohim, sizni sevaman qishloqi qizlar. Sariq soch shaharlik sanamni emas, qancha go'zal bo'lmasin to'ylagim kelmas. Sizni deydi yuragim o'zgani demas, sizni sevaman qishloqi qizlar. Ey Moskva, Moskva, qanday go'zal shaharsan, lekin sen olotimga chiroyda teng kelmaysan. Eh Moskva, Moskva, senda oqibatdan qiz, mening olatimda-chi, pullardan odam aziz. O'tkiri biroz qarasa, suving zang bosibdi, lekin bizni olatda sof suv oqib yotibdi. Keldim ko'rdim Moskvani, sira afsus qilmayman, ammo ona olatimni Moskvaga alishmayman.